Sini, çile bomba, çile bomba, çile bomba, çile bomba. Çile bomba. Nasıl çileydi de bu korku sinsin çile bomba çesalıp kaldı hazır. Çileme. Abi belki hazır. Hazır adı telefon kılama. Şuna dur falan kısayım. Hazır babaya telefon kılama. Nasıl bana? Adası bulan yakışık örgülerden kıynap çile bir geliyle de. Şundan örgü alıp oğulama. Bala ku adası yalgandan çile bir geliyle. Bu rastan çileş gireydi böyle. Rostan chilab oladi, yaxshi ko'rib ketsa. Meni ham kelib chilab oladi. Singsini ham mana bitta kelib chilab oladi. Mana singsi turibdi mana bitta. Mana ne? Azvan. Men o'qisin. Qo'yavo. Voy, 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 qarab qarab boshimga qo'yma. Ay, o'g'lim. Amma yomon. Ay, xudoyim. Voy, xudoyim, boshimda mana mash kirib qarab uchib tushdi boshimdan. Boshimdan uchib tushdi mana mash bolaning dastidan. Masib bolam dostidan korobka uchib tushdi mana boshimdan. Shuntakka. Bola bo'lsa sho'x bo'lsin, sho'x bo'lmasa nima deb degan gap bor-ku, shunaqa gap. Mana shu o'g'limga tegishli. Shunaqa demaymiz, Sadiya. Papangiz sizlar jahllar chiqadi. Qayerga bo'ladi? Shabay turay. Bari bir. Divana qochdi-ne. Samarqandga salom. Biram shirinda o'g'lingiz rahmat kattakonlaringiz. Hammat uzum rahmat. Drujbadan salom, drujbaga ham salom, Samarqanddan salom, Samarqandga ham salom. Sog'ing o'xshaydi. Sog'ing bu antisepti. Ha, sog'ing o'xshaydi. Nima aytganingiz? Salom, yaxshimisiz? Baxtli bo'linglar. Rahmat kattakon. Qo'y og'ri, suyog'i. Qo'y. Suyu. Bolalaringiz bo'yingiz qaraysizmi? Bitta xollarim bor, yordamlashib turishadi. Bo'lmasa bularga bitta odam kamlik qiladi qarashga. Qiyin. Shumtaga juda ham juda sho'x. Assalomu alaykum. To'liq ma'lumotni shu aytib o'tganimdek, mana profilimda lentaga qo'yilgan profil bor. O'sha yerdan kirib ko'rib javob yozsangiz, savollarga javob berishadi. Hech kimdan yig'ilib kinolarda chiqmay qo'ydingiz. Kinolarda chiqish juda ham xolimaman, lekin xo'jayinim ruxsat bermayaptilar. Faqatgina xo'jayinim bilan bo'lsa, xo'jayinimga yoqadigan ssenariy bo'lsa chiqishim mumkin. Bo'lmasa yo'q, ruxsat yo'q. Assalomu alaykum, как вы? Rahmat, zo'r. Ты просто супер, спасибо. Bizikam shu opajon. Mashalloh. Namangandan salom, Namanganga ham salom. Bolalar uy bozor to'pida olishnaqa. O'g'liz necha yosh o'g'lim? 2,5 yoshda. Salom Muqaddasxon, jondan salom. Menda ham shunaqa bo'ladi bolalarim. Asadulloh, Abdulloh, Abdulloh juda ham sho'x o'g'il bola, juda ham sho'x bo'lar ekan. Mana hozir hayotdaman. O'g'lim juda sho'x. Italiyaga salom ayting, Italiyadan. Italiyaga ham salom. Albatta aytaman, rahmat. Dadasi ham sho'xmi? Adasi ham sho'xlar. U adasini o'zida o'g'li. Siz bilan qanaqa bog'lansa bo'ladi. Gaplaringiz bo'lsa bemalol administratorga nomerga telefon qiling. Jafar. Ayt, assalomu alaykum, bolalar charchab qo'yibsizmi? Yo'q, dam ketganmiz. Yuzlarda chiqmay qo'ydik. Shu savolga javob berdim. Uylar qatta. Biz Yunusobodda turamiz. Ayo deb qo'yadi. Ayo deb qo'yadi. Ayo. Gapir, ayo, zilolapadi. Voy, dadi apa, may zilolapadi. Hozirgi qilasan o'g'lim? Sirojiddinov litseyda ammangiz ishlaydilar, Gulshoda Sadullayeva. Ha, ammam ishlaydilar. Mana mana Salim keldi oldimga. Mana mana Salim keldi. Mana mana, voy, bu yoqqa keling, keling menga. Zilolapa. Keling menga. Mana korobkani ichida kim bor ekan deb singlisi kelyapti. Bu korobkani ichida bitta bola bor. Mana o'tirib olgan. Telefonda gaplashib o'tiribdi qizlar telefon qilib. Aytdi. Aytdi deb qo'yadi. Yo'talib olamiz biz azgina. Ajicho, ajicho, akasini uy boshini silab qo'yadi. Akasini boshini silab qo'yadi. Uy, chunishdan chishi. Voy.
Alo. Bos qo'yib otdi telefon qila. Gapir. Zolapa. Zolapa de gapir. Yaxshi. Gapir. Alo, opa degan bu bayker. Orqam tumaragishin. Hay, hadi men kelsam. Hay. Hadi. Mana, oy. O'tirmiz shuna qilib. Bolamni sochini oldirmayman, sabab adasiga shu uzun soch yoqadi, shu jingali sochchalari. Shuning uchun adasi oldirishimga qarshilar. Oldirmay, shu sochi o'ziga yarashib turadi deb aytadilar. Oldirtirmaydilar. Ay, timan deb o'tir, gapiramiz. Ki gaplashamiz, abu bayka. Ay, nechinchi yilsiz? Men 90-chi yilman. Juda chiroyli ekansiz. Voy, rahmat, rahmat. Rahmat. Men uzr hammasini ham o'qish ulgurmayapman. Ko'rib qolganlarimni o'qib chiqibman. Farzandlaringiz ko'rsating, ko'rsatdim. Ayya, kimni sog'iring? Inshaalloh. Karat kan tanga tashlayaptimi? Qayta qayta gapiravering, eshitadi shu. Qo'qiyotdi. Ana, mana shunaqa bo'ladi, bizani ko'ryapsizlarmi? Oyingiz tuzumiz, rahmat. Havas qilaman sizga. Assalomu alaykum, rahmat kattakon, rahmat. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Abu Bakr, kel bu yoqqa qara. Abu Bakr, sen so'rashyapti, kel o'g'lim. Men so'rashyapti. Mana. Shunaqa chiroyli oilasizlar, rahmat kattakon. Kel bu yoqqa, Abu Bakr, qayerga kirib ketdi ukeni qara, olib qolib chiqdi. Mana, mana bunday. Mana Sadiya. Ukeni olib chiqib, pismayma, nimadir qilyapti. Bir qara. Yo, oyoq kirib ketdi, qaqadir. Kirib ketdi. Qara, mana xonamda turmadim, muzanxonaga. Nimadir qilyapti. Bu bola jim bo'lib qolsa qo'rqish kerak-da, nimadir qilayotgan bo'ladi. Nima o'ynayapti? Kosmetikalarni o'ynayotgan ekan. Voy, xudoyim. Mana shunaqa, shunaqa odati bor. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Och. Ha, kosmetikalarni o'ynayapti. Abu Bakr. Voy. Xudoyim, nima bu o'g'lim? Mana qaranglar, kosmetikalarni yoyib olib, yana bir narsa qilib. Voy, xudoyim, ujas, nima qilyapsan o'g'lim? Voy, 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 voy. Ujas, maymun bo'lib qolding-ku. Ujas, o'g'il bolam, o'yidimi?